alaykum. Men Malika Nilufarxon Batirovnaman. Toshkent shahrida tavallud topganman. Yoshim 18 da. Target o'quv markaziga kelishdan oldingi maqsadim qisqa muddat ichida yuqori samaradorlikka erishish va katta muvaffaqiyatlarga erishish bo'lgan. Beginner leveldan boshlab 6 oy davomida IELTS 5.5 balini oldim hamda Toshkentda deyarli barcha xalqaro universitetlarga kirishga muvaffaq bo'ldim hamda Singapur Management rivojlantirish universitetida qolishga qaror qildim. Target jamoasiga barcha yutuqlarim uchun o'z minnatdorligimni bildiraman hamda asosiy eng katta rahmatimni o'qituvchim Ne'matulla Yuldashovga bildiraman. Assalomu alaykum. Meni ism familiyam Zokirov Oyatullo. Toshkent shahrida tavallud topganman. Yoshim 19 da. Toshkent shahridagi Singapur Management rivojlantirish institutiga shu yili qabul qilindim va bu yutuqga erishish uchun menga juda katta yordam bergan Target o'quv markaziga o'zim minnatdorligimni bildiraman va alohida minnatdorligimni o'zimning ustozim Ne'matulla Yuldashovga bildirmoqchiman. Assalomu alaykum. Mening ismim Alijonova Munira, yoshim 17 da. Men bu yil Target o'quv markazi bilan birgalikda IELTS sertifikatini qo'lga kiritdim. Janubiy Koreyaning 3 xalqaro universitetiga qabul qildim. Bular Gachon universiteti, Hanok universiteti va Kyungin ayollar universiteti. Shular bilan birga Toshkentdagi Singapurskiy o'qishga ham qabul qilindim. Buning uchun Target o'quv markaziga va Mr. Yuldashov Ne'matullaga o'z minnatdorligimni bildirmoqchiman. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Sharif Yuldashov Ne'matulla. Target o'quv markazida 1.5 yildan beri dars beraman. Hozirgi ayni vaqtda 2020-yilda bizga erishgan natijalarimiz Toshkent shahridagi deyarli barcha xalqaro universitetlarga o'quvchilarim qabul qilindi. Bular orasida Singapurskiy, Tsim University, Yoju va hokazo shunga o'xshagan universitetlar talabalariga aylanishdi bu yilda. Kelajakda xudo xohlasa bundan ham bir katta natijalarga erishishga harakat qilamiz. Bizi oldindagi maqsadlarimiz IELTS 7+, 8+ darajalar chiqarish va bundan-da natijalarimiz sonini oshirishga harakat qilamiz.